Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Afsona taxallusi bilan ijod qilgan xorazmlik xoninda Umida Madrahimova turmushga chiqdi. To'y Xorazmda bo'lib o'tdi. Afsona o'zingga goh aybim, yuragim nurli nurli, jida guli, gal gal kabi qo'shiqlari bilan tanilgan. U so'nggi paytlarda shou biznesdan ancha yiroqlashgan, deyarli umuman ijod qilayotgani yo'q. Marhamat, foto suratlar bilan tanishing. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.